Kampir sekin xonasidan chiqdi. Zaldan nevarasi va kelinining ovozi eshitildi. "O'g'lim, dasturxon tayyor. Ovqatingni sop qo'ydim. Kelib yeb ol, sovib qolmasin." Kampir zalga kirdi. Qishloqdan olib kelgan yostig'iga suyanib, sekin o'tirdi. Buvisini ko'rgan bola, "Buva, keling, birga ovqatlanamiz," dedi. Kampir ma'noli shaklda uh tortib, uyining erkagi kelmasidan oldin dasturxonga o'tirilmaydi. "Oldin dadang kelsin, keyin birga ovqatlanamiz inshaalloh," dedi. "Bu jon, zamonlar o'tib ketdi. Hozir qorni och bo'lgan dasturxonga o'tiradi. U kelgach o'zi yeb oladi," dedi kelin. "Qizim, insonlarning odobi va hayosi, iffati bo'lganidek, uylarning ham iffati va odobi bor." Nevaraning sabri chidamay gapga aralashdi. "Bu jon, nima ekan bu uylarning iffati? Tushuntirib bering, men qiziqib qoldim," dedi. Kampir gapirishni boshladi. "Biz kichik paytimizda onamizdan oldin dadamizning qarshisida o'zimizni odobli tutishni o'rganardik. Ota-onamiz uyda paytida oyog'imizni uzatib o'tirmasdik. Kattalar gapirayotgan paytda gapirish uchun navbat berilmaguncha gapga aralashmasdik. Kattalarimiz xonaga kirganda darrov o'rnimizdan turib, ularga o'tirish uchun joy berardik. Dadamiz dasturxonga o'tirmaguncha dasturxonga qo'l uzatmasdik. Dadamiz kelib bismillohni aytar, qani olinglar derdi. Shundan keyin hammamiz ovqat yeyishni boshlardik. Ovqat yeb bo'lgach, aka-ukalar navbat bilan ovqat duosini o'qirdik. Oilaviy yeyilgan ovqatdan lazzatli ovqat bormi bu dunyoda? Bu dasturxon odobidir, o'g'lim. Voy, bu bunchalik bosim ostida depressiyaga tushmasmidingiz, bu jon? Yo'q. Bizning zamonamizda hurmat bo'lgani uchun sevgi abadiy edi. Sevgi bor bo'lgach, depressiyaga tushgan odam bo'lmasdi. Ovqatlar lazzatli, uyqular orom beruvchi edi. Bilasanmi, men depressiya degan so'zni birinchi marta bu yerda eshitdim. Qishlog'imizda hamma Ibrohim jinni deydigan bittasi bor edi. Hattoki u shu darajada baxtli odam ediki, buni tushuntirib bera olmayman. Kech kurguncha bolalar bilan ko'chada o'ynar, qorni och bo'lganda eshikni taqillatib, "Opa, och bo'ldim, ovqat ber," derdi. Qaysi eshikni taqillatsa ham bo'sh qaytmasdi. Sartarosh sochini olar, hammomchi yuvintirib qo'yardi. Juma kunlari uni namozga olib ketishardi. Uni hech kim yakkalamas edi. Hozir hech bir narsaga hurmat qolmadi. Hatto bu shaharda uylarga ham hurmat yo'q. Kech kirganiga qaramasdan hech kim pardalarini tushirmaydi. Uyning ichi ko'rinib turadi, lekin hech kim uyalmaydi. Biz kun qoraya boshlashi bilan qalin pardalarni yopar, keyin chiroq yoqardik. Hatto parda yopiq holatda ham kiyim almashtirishga uyalardik. Oldin chiroqni o'chirib, keyin kiyim almashtirardik. Tashqaridan soyamiz ko'rinishi mumkinligini o'ylab, yuzimiz qizarib ketardi. Shu payt kelin o'tirgan yerdan turdi. Istar istamas zalning pardalarini yopdi. Uyining odobi pardasi yopilib yopilmaganidan bilinardi, der edi ota-bobolarimiz. Uylar katta devorlar bilan o'ralgan hovlilarning ichida bo'lishiga qaramasdan hech kim ichki kiyimlarini o'rtada osib qo'ymasdi. Hatto uy ichidagilardan uyalishardi. Men kichkinaligimda ishtonimni eng old tomondagi ipga osgan ekanman. Darrov onam kelib, "Qizim, bugun dadang hovliga chiqdi. Seni ishtoning osilib turgan edi. Uyalganimdan yer yorilmadi, yerga kirmadi. Bundan keyin bunaqa joyga osma. Eng orqadagi ipga osib qo'y. Ustiga bir narsalar yopib qo'yki, ostidagi ko'rinmasin. Iffatimiz, odobimiz ketsa imonimiz qolmaydi." Men u paytda 12 yoshlarda edim. Onam menga bu gaplarni aytarkan, uyalganimdan yerga kirib ketay dedim. Hozir shunaqami? O'tgan kun ozgina toza havoda nafas olay deb balkonga chiqdim. Ro'paradagi qo'shni ipga barcha kiyimlarni osib qo'ygan ekan. Uyalganimdan uyga qaytib kirdim. Bugun ovqatlar tashqarida yeyilyapti. Ko'z haqqi bo'lmayapti.
hech kim buni e'tiborga olmayapti. Bozordan olingan narsalar har xil chiroyli paketlarda uyga olib kelinyapti. Buni olishga qurbi yetadiganlar bor, qurbi yetmaydiganlar bor. Ko'z haqqi bo'ladi bu yeyiladigan ovqatlarda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam taom hidi bilan qo'shningizga aziyat yetkazmang deb buyurganlar. Bugun taom hidi bilan, uni ko'z-ko'z qilish bilan atrofdagilarga aziyat berilmoqda. Tabiiyki, yeb ichganlaringiz zarar bermoqda. Keyin esa depressiya deb doktorlarga boryapsizlar. Uyining yana bir odobi borki, eng asosiysi ham shu menimcha. Uy ichida yeb ichilgan narsalar, munosabatlar, mojarolar tashqariga olib chiqilmaydi. Bu uy iffati hisoblanar va hech kimga aytilmas edi. Shuning uchun muammolar uy ichida osonlikcha hal etilardi. Zotan payg'ambarimiz xususan er-xotin orasida bo'lgan narsalarni atrofdagilarga yoyilishining qanchalar katta gunoh ekanligini hadislarda aytib o'tgan, shunday emasmi Laylo? Dedi keliniga. Laylo: "Ha, bu jon", deya oldi. Nabirasi: "Bu jon, hozir Facebook degan narsa chiqqan. Odamlar restoranga borib yegan ovqatlarini rasmlarini qo'yib minglab odamlarga ko'rsatishadi." Voy. Ha, na qadar yomon ish. Odam degani yegan ovqatining suratini boshqalarga ko'rsatadimi? Bu jon, har qanday holatlarni rasmlari bor. Sayohat qilishga borgan joylari, yeb ichadiganlari, sotib olgan kiyimlari, hatto erlari sotib olgan gulni ustiga yozib qo'ygan yozuvlarigacha tarqatishyapti odamlar. O'g'lim, sen nimalar deyapsan? Demak, qiyomat deyarli qoyim bo'lib, ular yalang'och qolibdi, deb gapida davom etdi. Biz erlarimizning yonida yurishdan uyalardik, chunki bevalar bor, uylana olmay yurganlar bor. Ularning yarasini yangilamaylik deb erlarimizdan bir qadam orqada yurardik. Hozir esa urush janjal ham, sevishishlar ham hammaning ko'z o'ngida. Albatta, mahramlik qolmaganidan keyin samimiyat ham qolmaydi. Uyning barakati kattalarga bo'lgan hurmatdadir. Uyning iffati derazani yopib turgan pardadir. Sevgining iffati yashirin bo'lishidadir. Ko'zning iffati ko'zdadir. Badanning iffati tasatturdadir. Uyalish, hayo iymonning bir bo'lagidir. Kelin, gapingiz to'g'ri bu jon, biz iffatimizni yo'qotdik. Natijada muammolarimiz ko'payib ketdi, dedi. Nevara qoshiqni sekin joyiga qo'yib, men ovqatni dadam kelgandan keyin yeyman, dedi. Aytgan gaplari kelini va nevarasiga ta'sir qilganini ko'rgan kampir o'tirgan joyida Allohga hamd ayta boshladi.